Go'zal muslimalarim, do'konimizdagi новинка liboslarimizni обзор ida davom etamiz. Bu libosimizda abaya, oldilari замок li, ikkita yoni bo'lsa shifonli qilib ishlangan, mayda mayda toshlardan скромный qilib oldi qismlariga chiroyli qilib bezaklar berilgan. Razmerlari bo'lsa 48 razmerdan 54 razmerlargacha olib keldik. Ranglariga qaranglar, eng chiroyli ходовой расцветка lardan olib kelganmiz. Bemalol do'konimizga kelib kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Buni turishiga qaranglar. Judayam chiroyli. Barchalarni Zamira Collectionda kutib qolamiz. Assalomu alaykum, bir-biridan go'zal muslima opa singillarim. Havo ham asta sekinlik bilan isishni boshladi. Siz aziz mijozlarimiz uchun do'konimizga shtampel matosidan bo'lgan новинка liboslarimizdan olib keldik. Bu libosimizni oldi gipyurli, o'zi bo'lsa полный pastigacha qo'sha qilib ishlangan, yenglari bo'lsa menga yoqadigan rezinkali qilingan. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 48 razmerdan 58 razmerlargacha olib kelib qo'yganmiz. Har bitta расцветка sini ko'rsatib o'taman sizlarga. Shunaqa chiroyli oq qora gulligidan, man kiyib turgan горошка ligidan, muslimalarim, горошка hech qachon modadan qolmaydi. Mana bunaqa тигровый variantlardan ham bor. Однотонный ranglardan qora, бордовый, to'q изумруд ranglardan olib kelib qo'yganmiz. Bemalol do'konimizga kelib kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка va pochta xizmatlarimiz ishlab turibdi. Dan so'raydi dilim, bechora u ham bemor. Bir bor aytgin, sevgilim, ketma menga degin. Muslimalarim, Belmano matosidan keyingi новинка liboslarimizni обзор qilib beraman. Bu libosimizni hech qatiga ishlov berilmasa ham juda chiroyli, скромный qilib ishlangan. Yenglari buni ham rezinkali. Bu standart emas, razmerda 48 razmerdan 58 razmer kiyadigan do'mboqini po'mpaloqlarimga ham shunaqa yarashimli, chiroyli tashlab turadi. Orqa tarafiga alohida ahamiyat beramiz. Orqalariga toshlar bilan ishlov berilgan. Judayam chiroyli chiqqan, muslimalarim. Большемерка razmerlarim bular hammasi. Bemalol do'konimizga kelib, kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Barchalarni do'konimizda kutib qolamiz. Gaplarga, yig'inlarga, mehmondorchilik, sovchiliklarga nima kiysam ekan deb o'ylanib o'tirgan muslima opajonlarim, onajonlarim, bu savolinglarga bizani do'konimizda yechim bor. Mana shu ustimga kiygan HB materialidan olib kelgan ko'ylaklarimizni razmerlari 48 dan 58 razmerigacha. Bu standart emas, razmerlarda olib kelganmiz. Ranglari 3 xil rangda: qora, yashil, to'q коричневый ranglaridan bor. Bemalol do'konimizga kelib kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Kelib kiyib ko'rib xarid qilolmaydigan mijozlarimiz uchun butun O'zbekiston bo'ylab доставка va pochta xizmatlarimiz ishlab turibdi. Barchalarni do'konimizda kutib qolamiz. Mana bir biridan go'zal muslima opa singillarim, bahor mavsumiga sizlar uchun shunaqa chiroyli новинка ko'ylaklarimizdan olib keldik. Ranglari uch xil rangda: qora, изумруд, to'q коричневый ranglarda bor. Fasoniga ahamiyat beramiz. Yoqalari shunaqa chiroyli, скромный qilib ishlangan, oldilari брошка li, yonlarida o'zini shunaqa рабочий cho'nchaklari bor, yenglari rezinkali qilib ishlangan. Materiali HB material, razmerlari o'zbek razmerida 48 dan 58 razmer kiyadigan do'mboqqina, shiringina opa singillarimizga ham shunaqa chiroyli, yarashimli bo'lib turadi. Xarid qilishga ulgurib yuboringlar, butun O'zbekiston bo'ylab доставка va pochta xizmatlarimiz ishlab turibdi. العيد عاد المشاعر في أماكنها، وتبسمت كل ذكرى مع تلاقينا. دوما شعوري تجاه العيد لا يفنى، بالفعل عاد وعادت روحه فينا. هل نخبر الناس أن العيد قد حان؟ قم نخبر الناس أن العيد قد حان، قم نخبر الناس أن العيد قد حان. Go'zal muslimalarim, do'konimizdagi новинка liboslarimizdan обзор ida davom etamiz. Bu libosimizda abaya, oldilari замок li, ikkita yoni bo'lsa shifonli qilib ishlangan, mayda mayda toshlardan скромный qilib oldi qismlariga chiroyli qilib bezaklar berilgan. Razmerlari bo'lsa 48 razmerdan 54 razmerlargacha olib keldik. Ranglariga qaranglar, eng chiroyli ходовой расцветка lardan olib kelganmiz. Bemalol do'konimizga kelib kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Buni turishiga qaranglar. Judayam chiroyli. Barchalarni Zamira Collectionda kutib qolamiz. Assalomu alaykum, bir biridan go'zal muslima opa singillarim. Havo ham asta sekinlik bilan isishni boshladi. Siz aziz mijozlarimiz uchun do'konimizga shtampel matosidan bo'lgan новинка liboslarimizdan olib keldik. Bu libosimizni oldi gipyurli, o'zi bo'lsa полный pastigacha qo'sha qilib ishlangan, yenglari bo'lsa manga yoqadigan rezinkali qilingan. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 48 razmerdan 58 razmerlargacha olib kelib qo'yganmiz. Har bitta расцветка sini ko'rsatib o'taman sizlarga. Shunaqa chiroyli oq qora gulligidan, man kiyib turgan горошка ligidan, muslimalarim, горошка hech qachon modadan qolmaydi. Mana bunaqa тигровый variantlardan ham bor, однотонный ranglardan, qora, бордовый, to'q изумруд ranglardan olib kelib qo'yganmiz. Bemalol do'konimizga kelib, kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка va pochta xizmatlarimiz ishlab turibdi. Dan so'raydi dilim, bechora u ham bemor. Bir bor aytgin, sevgilim, ketma menga degin. Muslimalarim, Belmando matosidan keyingi новинка liboslarimizdan обзор qilib beraman. Bu libosimizni hech qatiga ishlov berilmasa ham, juda chiroyli, скромный qilib ishlangan. Yenglari buni ham rezinkali. Bu standart emas, razmerda 48 razmerdan 58 razmer kiyadigan do'mboqini po'mpaloqlarimga ham shunaqa yarashimli, chiroyli tashlab turadi. Orqa tarafiga alohida ahamiyat beramiz. Orqalariga toshlar bilan ishlov berilgan, judayam chiroyli chiqqan, muslimalarim. Большемерка razmerlarim bular hammasi. Bemalol do'konimizga kelib, kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Barchalarni do'konimizda kutib qolamiz. Mana, bir biridan go'zal muslima opa singillarim, bahor mavsumiga sizlar uchun shunaqa chiroyli новинка ko'ylaklarimizdan olib keldik. Ranglari uch xil rangda: qora, изумруд, to'q korичневый ranglarda bor. Fasoniga ahamiyat beramiz. Yoqalari shunaqa chiroyli, скромный qilib ishlangan, oldilari брошка li, yonlarida o'zini shunaqa рабочий cho'nchaklari bor, yenglari rezinkali qilib ishlangan. Materiali ХБ material, razmerlari o'zbek razmerida 48 dan 58 razmer kiyadigan do'mboqqina, shiringina opa singillarimizga ham shunaqa chiroyli, yarashimli bo'lib turadi. Xarid qilishga ulgurib yuboringlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка va pochta xizmatlarimiz ishlab turibdi. Gaplarga, yig'inlarga, mehmondorchilik, sovchiliklarga nima kiysam ekan deb o'ylanib o'tirgan muslima opajonlarim, onajonlarim, bu savolinglarga bizani do'konimizda yechim bor. Mana shu ustimga kiygan ХБ materialidan olib kelgan ko'ylaklarimizni razmerlari 48 dan 58 razmerigacha. Bu standart emas razmerlarda olib kelganmiz. Ranglari uch xil rangda: qora, yashil, to'q korичневый ranglaridan bor. Bemalol do'konimizga kelib, kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Kelib, kiyib ko'rib xarid qilolmaydigan mijozlarimiz uchun butun O'zbekiston bo'ylab доставка va pochta xizmatlarimiz ishlab turibdi. Barchalarni do'konimizda kutib qolamiz. العيد عاد المشاعر في أماكنها، وتبسمت كل ذكرى مع تلاقينا. دوما شعوري تجاه العيد لا يفنى، بالفعل عاد وعادت روحه فينا. هل نخبر الناس أن العيد قد حان؟ قم نخبر الناس أن العيد قد حان، قم نخبر الناس أن العيد قد حان. Yomg'irlar, yomg'irlar yog'ar mayda maydalar, bu tomchilar yuragimga.